Assalomu alaykum. Toshkent shahar Mirobod tumani Glinka ko'chasida joylashgan Eco House binoimizni 12 etajli binoni 13 etajini 94 kvadrat metrini baraka qilamiz aka jonim. Kanalimizga obuna bo'ling. Like bosh unutmang bura tuqa. Qarab o'ring aka. Ha bura tuqa. Binoimizda hamma kommunikatsiyalarimiz mavjud. Zelenli zonalarimiz ham bor bura tuqa. Bollarni bemalol detski plastikga chiqib ko'rsangiz ham bo'ladi. Haytganday bura tuqa. Binoimizdan oldida maktab, sport zal, haytganday qo'riqlash xizmatiga vashcha gap yo'q. Bratuha, tepada svet kechqurunda nimaga yonib turibdi deb o'ylaysiz? Bratuha, patesi kattaligini ko'ryapsiz. Bolalaringiz bilan bemalol qopda o'ynaysiz bo'ladi. Endi yuring ichkariga, sizga uyni ko'rsataman. Bratuha, 94 kvadrat metr uyimizda planirovkalarni qilib qo'yganmiz. 4 xonaga bo'lib qo'yganmiz. Kras, remont qilasiz, yashaysiz. Xonalarni tez-tez ko'rsatib chiqaman. Kenaye. Sharqiy tarafdan gorizontal joylashgan balkonimizdagi manzara nima deyapti bratuha? Dilshod, Dilshod, mashhurdaman deb baqirasiz tashqari. Kakuba xona normalmi? Bemalol o'tirib ham joyini olsa ham bo'lar ekan. Keling, uyga ketqizib yuborib, bratallarni chaqirib yuborib, kichkinadan urib olib, hayot zo'ra deb turibsiz bratuha. Keringlar, chiroyli narxda baraka qilamiz. Pastda nomerlarni qoldiraman. Har doim kulib yuringlar. Xullasidanamiz qanaqa joylashishiga sabrazal kasishlamayotgan bo'ldi. Sizlarga bitta-bitta rasmni ko'rsataman. Operator qo'yib yuboring.